Assalomu alaykum hammaga. Bugun biz grammatika kursimizning ikkinchi darsini boshladik, ya'ni Grammar in Use kitobining ikkinchi uniti. Bugungi darsimiz present simple, ya'ni hozirgi oddiy zamon. Bu I do, misol uchun men bajaraman, men qilaman degan. Demak, bugungi darsimizni biz sizlar bilan 5ta bo'lim orqali A, B, C, D va E bo'limlar orqali o'rganamiz. A bo'limga qaytadigan bo'lsak, demak, study this example situation. Situation bilamiz, holat degani. Mana bu berilgan holatni o'qiymiz. Ketdik. Demak, Alex is a bus driver. Bus driver. Bus driver, avtobus haydovchisi. But now he is in bed asleep. Asleep uxlamoqda degani. Ya'ni sifat shaklida kelgani. He is not driving a bus. Demak, is not driving a bus. He is asleep. Xo'sh, demak, Alex avtobus haydovchisi. Ammo hozir u kravatda uxlayapti. U avtobus haydamayapti. U uxlamoqda. Lekin but he drives a bus. Ammo u avtobus haydaydi. Chunki u a bus driver. Ya'ni ko'rib turganimizdek, mana rasmni berib qo'yilgan. Bolaning kasbi avtobus haydovchilik va u nima ishni bajaradi, demak u avtobus haydaydi. Demak, ayni paytda bajarmayotgan bo'lsa-da, lekin doimo uning kasbi talab qilganligi uchun avtobus haydaganligi uchun present simpledan foydalanamiz. Present simpleda ishlatishimizda bir nechta qoidalarimiz bor. Shulardan birinchisi bu I, ya'ni men, we, biz, you, sen, siz, they ulardan keyingi keladigan fe'llarga hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmaydi. Ya'ni fe'lning birinchi shaklida ishlatishimiz mumkin. Misol uchun we, biz work. Biz ishlaymiz. Lekin he, she, it bular hammasi uchinchi shaxs birlikdagi almashuv. Bu degani uchalasining ham tarjimasi u. Lekin he o'g'il bolaga, she qiz bolaga, it jonsiz narsa nisbatan u bo'lganligi uchun ulardan keyin keladigan fe'llarga hammasiga s yoki es qo'shishimiz kerak. Misol uchun mana ko'rib turibmiz. He drives yoki he works yoki he does. Mana es qo'shilgan. Demak, u haydaydi, u ishlaydi, u bajaradi degan ma'noda. Demak, ko'rib turibmizki, he, she, it, ya'ni uchinchi shaxsni birlikda almashtirishdan keyin keladigan fe'llar s yoki es olgan holda kelishi kerak. Endi biz b bo'limiga qaraydigan bo'lsak, demak, we use the present simple to talk about things in general. Ya'ni in general umumiy olganda biz present simpleda umumiy narsalar haqida gaplashganimizda foydalanishimiz mumkin. Misol uchun biz uni all the time. We use it to say that something happens all the time. All the time degani always ki sinonim, ya'ni har doim degani. All the time ki repeatedly, ya'ni takrorlanib turadigan. Yoki or that something is true and in general, ya'ni umumiy olganda to'g'ri, ya'ni haqiqat bo'lgan narsalarni aytishda ishlatishimiz mumkin. Bunga bizga 4ta misol beribdi. Misol uchun nurses look after patients in hospitals. Demak, tarjima qilishdan boshlaymiz. Nurse hamshira, ya'ni bu yerda nurses ko'rib turibmiz, nursesdagi s qo'shilgan. Bu degani hamshira emas, balki hamshiralar, ya'ni lar bo'lyapti. Hammamiz ingliz tilida ko'plik yasash uchun s'dan foydalanishni bilamiz. Ya'ni nurse, nurses bo'ladi.
Demek ko'rib turganimizdek, nurse hamshira, es qo'shilganligi uchun hamshiralar. Demek look after bilan keladigan bo'lsa, uni tarjimasi qaramoq, ya'ni g'amxo'rlik qilmoq degan tarjimada keladi. Patient bu yerda bemor, kasal degan tarjimani beradi. Hospital ya'ni kasalxona. Demak, kasalxonadagi hamshiralar bemorlarga g'amxo'rlik qilishadi. Demak, nurses ko'plikda, ya'ni hamshiralar ular they degan tarjimani berganligi uchun look after bo'ladi. Looks after emas. Agar biz looks after deydigan bo'lsak, xato bo'lishi mumkin. Yoki ikkida keyingi namunaga qaraydigan bo'lsak, misol uchun I usually go away at weekends. Ya'ni weekend hafta oxiri, asosan shanba yakshanba kunlari. Bunda biz at predlogidan foydalanamiz. In yoki on emas. Agar weekdays bo'ladigan bo'lsa, on bo'ladi. Weekend bo'lganligi uchun atdan foydalanilgan. Demak, men odatda go away ning tarjimasi holiday, ya'ni ta'til uchun bir yoqqa ketmoq, o'z joyidan boshqa yoqqa ketmoq. Go away. Ya'ni bitta I bo'lganligi uchun, ya'ni men bo'lganligi uchun go away bo'ladi. Ya'ni bitta s filga s qo'shish shart emas, chunki I tepada ko'rganimizdek I, we, you, they almoshlardan keyin keladigan fe'llarimizga shart emas s qo'shish. Faqat agar biz tepadagi namunaga qaraydigan bo'lsak, I, we, you, they'dan keyin kelgan fe'llarga hech qanaqa qo'shimcha qo'shilmagan, demak bu yerda ham qo'shilmaydi. Endi 3-chi namunaga qaraydigan bo'lsak, the horse goes round the sun. Round atrofida degani sun esa quyosh, ya'ni yer quyosh atrofida aylanadi. Go betta bormoq degani, lekin betta round bilan kelganda tarjimasini ma'nosi o'zgarib ketadi. Ya'ni goes round degani aylanmoq, ya'ni yer quyosh atrofida aylanadi. Bu degani hamma biladigan haqiqat. Mana bu uchinchisiga to'g'ri keladi. Something is true in general. Ya'ni bu hamma biladigan oddiy haqiqat. Uni hech kim o'zgartira olmaydi, chunki yer quyosh atrofida aylanadi. Aksincha, quyosh yer atrofida emas. Shuning uchun biz bu yerda present simple'dan foydalanishimiz kerak. Va 4-chi namunaga qaraydigan bo'lsak, the cafe opens at 7:30 in the morning. Demak, bilamiz, morning oldin de kelsa in ishlatiladi, ya'ni ertalabda yoki tongda kafe soat 7:30 ochiladi. Open ochmoq, ochilmoq. Kafedan keyin kelgan fe'lga s qo'shilgan, chunki boyagi aytganimdek kafe ham ors, ya'ni yer ham kafe ham ikkalasi ham jonsiz, ya'ni ular itga to'g'ri keladi. Ya'ni u degan tarjima kelayotganligi uchun ulardan keyin keladigan fe'llarga s qo'shilishi kerak. Mana bizga yana bir qancha namunalarni berib o'tilgan. Misol uchun we say, misol uchun biz aytishimiz mumkin I work, ya'ni men ishlayman. Work ishlamoq degani men ishlayman. But ammo he works, u ishlaydi. Ya'ni he, mana jadvalda ko'rib turibmiz, undan keyin keladigan fe'llarga s qo'shilishi kerak edi. Shuning uchun he works bo'ladi. Yoki bo'lmasam, they teach. Teach degani o'qitmoq. Ya'ni bolalarga dars bermoq. Ya'ni ular dars beradi, ular o'qitishadi. Ammo my sister teaches. Lekin sister uchinchi shaxs birlikda, ya'ni she. She'ga to'g'ri kelganligi uchun teaches, ya'ni es qo'shiladi. Es qo'shiladi. Yoki de you go, ya'ni sen borasan degan, yoki sen yoki siz borasan. But it goes, ya'ni it ko'rib turganimizdek jadvalda undan keyin keladigan fe'lga es qo'shilishi shart. I have, menda bor, ammo he has. Bitta biz es qo'shmoqchi bo'lsak, have dan keyin esni qo'shib qo'yib
Have's deyilməyimiz. Əksincə, onu şəkli özgərib gedədi. Yəni, V, E xərfləri çüb qalgən halda has bolədi. Yəni, he has. Onda bor. Biz bu S və ES qaydalarını keyinroq, yəni, o'rganib çıxışımız mümkün. Endi, üçüncü bölümü qaraydigan bo'lsak. Demək, bunda aytildi ki, biz we use do, does to make questions and negative sentences. Yani savollar yoki negative. Bu inkor degan. Yani inkor gaplar tuzmoqchi bo'lsak, bizga do, does yordam berar ekan. Yani biz tipida ko'rib o'tgan gaplarimizning hammasi darak gaplar edi. Biz so'roq gap yoki inkor gap o'rganmadik mana. Hammasi look after, go away, hammasi darak gap. Yani biz sizler bilen inkor yoki so'roq gapni o'rganamiz. Bunda bizga do, does yordam beradi. Demek ki yana bitta ikkita jadval bor. Birinchi jadvalimizga qaraydigan bo'lsak, I, we, you, they, ya'ni men, biz, sen, ular almashiga do ni beramiz. Ya'ni bu do, does yordamchi fe'l, asosiy fe'l emas. Asosiy fe'llar esa mana work, drive, do. Ya'ni ishlamoq, haydamoq yoki bajarmoq kabi. Yoki he, she, it, ya'ni ko'rib turibmiz. Uchinchi shaxs bularni eslab qolishimiz kerak. Uchinchi shaxs birligidagi olmosh. Uchalasining ham tarjimasi u degani. Faqat he o'g'il bolaga, she qiz bolaga, it jonsiz narsalarga nisbatan bo'lganligi uchun does'dan foydalanamiz. Ya'ni does he yoki does she yoki does it. Misol uchun does she drive yoki does he work, ya'ni u ishlaydimi, u mashina haydaydimi kabi. Bu yerda biz e'tibor qaratishimiz kerak bo'lgan jihat shundaki, biz tepada aytgandek, he, she, itdan keyin keladigan fe'llarga s qo'shilishi kerak degan edik, lekin agar gapda does bo'ladigan bo'lsa, shart emas. Ya'ni does she work desak xato hisoblanmaydi. Ya'ni u ishlaydimi deb savol bersak xato hisoblanmaydi. Does da es borligi uchun bizga work yoki boshqa fe'llarimizga es shart emas. Endi biz inkor shaklini ko'rib chiqamiz. Inkor shaklida ham xuddi shunaqa I, we, you, they olmashidan keyin don't ishlatamiz. Ya'ni bilamiz not inkor gap yasaydi. Misol uchun we don't work, ya'ni biz ishlamaymiz. You don't drive, sen mashina haydamaysan. Lekin he, she, itga doesn't bo'ladi, ya'ni does ishlatishimiz kerak edi. Mana question ham does ishlatiladi, faqat not qo'shib yoziladi inkor gap yasash uchun va egadan keyin keladi. Biz not deb to'liq yozsak ham yoki not deb mana bunday apostrof, ya'ni mana bu o'zbek tilida tutuq belgisi bo'ladi. Tutuq belgisi bilan qisqartirib yozsak ham ikkalasi ham xato hisoblanmaydi. Bu qanday yozish o'zimizga bog'liq. He doesn't work, misol uchun u ishlamaydi. Yoki she doesn't drive, u mashina haydamaydi. Bu yerda ham e'tibor berishimiz kerak. Doesn't'dan keyin keladigan fe'llarga s qo'shilmagan. Chunki does bor. Demak, does bor gaplarda he she it qatnashgan va unda does bo'ladigan bo'lsa, undan keyingi asosiy fe'lga s shart emas, chunki does yordamchi fe'li mavjud. Biz bunga misol uchun example, ya'ni misolni ko'rib chiqishimiz mumkin. I come from Canada. Men Kanadadan kelganman. Come from bilan kelsa, dan kelmoq yoki lik deb tarjima qilinadi. Men Kanadadan kelganman. Demak, nima uchun bu yerda come ni o'zi ishlatilyapti? Chunki I. Agar he, she, it bo'lganda comes, ya'ni s qo'shilishi mumkin edi. Endi mana so'roq, ya'ni savol formasini ko'rib o'tishimiz mumkin. Where do you come from? Ya'ni sen qayerdan kelgansan? Demak, you'ga jadval ko'rib turibmiz, do ishlatiladi. Keyin bizga come ga
S hiç kanak koşunca şart emas. Bir de tercümesi sen kayardan kelgensen boladı. Yok ki, yana bittim sol. I don't go away very often. Very often, often testes. Men de yaptı. Testes, tatilge, broncayge bormayman. Go away. Tatil, dam oluştum broncayge bormakta yani. Demek, inkor gepeçet. Bormayman. Demek, do not. Yok ki, don't. Dan foydalansak bo'ladi. Yoki what does this word mean? Ya'ni this word birlikda kelganligi uchun, birlikda kelib u degan tarjimani, ya'ni it degan tarjimani berganligi uchun does dan foydalanamiz. Bu so'z mean degan anglatmoq. Bu so'z nimani anglatadi? Birlikda kelganligi uchun does bo'ladi. Agar what do these words, yani word game, is, yani sözler diye tercüme edilgene deydi. Biz dazmaz do'nu işletken bo'lar edik. Biz what means this word deya olmayımız. Çünkü bizde soraq ve inkor gap yasaşımızda present simple'de yordamchi fe'l kerak doimo. Hamma olmoshga mana bu do, does, yoki don't, doesn't yordamchi fe'llari inkor va so'roq gap ishlatish uchun kerak. Yoki yana bitta misol ko'rishimiz mumkin. Rice doesn't grow up in cold climates. Ya'ni rice bilamiz, guruch degan. Guruch climate iqlim. Demak, nima bo'lar ekan? Guruch sovuq iqlimda o'smaydi, pishmaydi degan ma'noda. Ya'ni rice sanalmaydigan ot, ya'ni uncountable noun hisoblanadi. Sanalmaydigan otlarimiz ingliz tilida present simple ishlatadigan bo'lsak, birlikdagi fe'lni talab qiladi. Ya'ni rice don't emas, balki rice doesn't bo'ladi. Demak, esdan chiqarmasligimiz kerak. Ingliz tilida sanalmaydigan otlarimizdan keyin biz birlik ishlatishimiz kerak. Demak, rice birlikdagi fe'l. Rice doesn't grow in cold climates. Ya'ni guruch sovuq iqlimda o'smaydi. Yana misol ko'radigan bo'lsak, har doim esdan chiqarmasligimiz kerak. Bu juda ham ko'pchilik uchun muammo bo'ladigan holat deyishimiz mumkin. Misol uchun, hamma do'ni asosiy fe'l, ya'ni bajarmoq degan ma'noda kelishini unutib qo'yadi. Do o'zi bajarmoq degan. Yana bitta do esa yordamchi fe'l. Buni ikkalasini adashtirib yubormaslik kerak. Misol uchun mana what do you do? Ya'ni sen nima qilasan? Do qilmoq, bajarmoq degan tarjimani beradi. Demak, do bu yerda ikkinchisida asosiy fe'l bo'lib kelyapti mana bu yerda. Endi you dan oldin biz do beramizmi, does beramizmi? Present simple'da so'roq gap yasash uchun yoki inkor gap yasash uchun do, doesn't lar kerak. Shuning uchun you ga jadvalda do berganligi uchun, demak, what do you do? Ya'ni sen nima qilasan yoki nima ish bajarasan degan tarjimani beradi. I work in a shop. Men magazinda ishlayman. Work ishlamoq. Yoki he is always so lazy. Lazy bu dangasa degani, ya'ni u doimo dangasa. He doesn't do anything to help. Ya'ni u yordam berish uchun hech nima qilmaydi. Mana bu yerda mana bu men belgilagan do asosiy fe'l, ya'ni bajarmoq degan tarjimani beradi. He doesn't do anything to help. Ya'ni u yordam berish uchun hech nima qilmaydi. Bu inkor gap. Agar biz bu gapni darak gap shaklini yasaydigan bo'lsak, he does anything to help. Ya'ni biz tepada aytib o'tganda darak gap yasashda bizga do does'lar kerak emas. Ya'ni do does yordamchi fe'llari kerak emas. Lekin biz agar inkor gap yasatganimiz mana bu not borligi uchun inkor gap yasamoqchi bo'lsak, he doesn't bo'lishi kerak. Ya'ni mana he, she itdan keyin does keladi. Demak, do anything, ya'ni do bu yerda asosiy fe'l, ya'ni bajarmoq, biror-bir narsa qilmoq degan tarjimasiga kelganligi uchun he doesn't do anything to help bo'ladi. Endi
to'rtinchi ishlatilish holatiga o'tadigan bo'lsak, endi D punktiga o'tadigan bo'lsak, we use the present simple to say how often we do things. Ya'ni biz present simple qancha vaqt, how often degani qancha vaqtda, qancha vaqt oralig'ida qiladigan ishlarimizni aytish uchun ham foydalanishimiz mumkin. Misol uchun I get up at 8 o'clock every morning. Ya'ni morning ertalab, tong every har. Ya'ni get up uyg'onmoq. Demak, men har kuni ertalab soat 8 da uyg'onaman. Demak, har kuni bo'ladigan, takrorlanadigan ish harakat bo'lganligi uchun, ya'ni bo'lganligi uchun present simple'dan foydalanamiz. Ya'ni keyin I bo'lganligi uchun get up, gets up emas, balki I get up bo'ladi. Yoki how often do you go to the dentist? Dentist bu tish shifokori. Ya'ni sen tish shifokoriga how often, qancha vaqtda, qancha vaqt oralig'ida degan tarjimani beradi. Demak, qancha vaqt oralig'ida sen tish shifokoriga borib turasan. Yana bitta misol ko'radigan bo'lsak, Julia doesn't drink tea very often. Ya'ni tepada ham aytib o'tgandim, very often tez-tez. Ya'ni Julia tez-tez choy ichmaydi. Bu yerda inkor, bu yerda inkor gap berilgan. Ya'ni does not, doesn't turibdi. Demak, Julia she qiz bola bo'lganligi uchun does'dan foydalanishgan. Ya'ni Julia she, shuning uchun Julia doesn't drink tea very often. Yoki Robert usually goes away two or three times a year. Ya'ni Robert yiliga 2 yoki 3 marta ta'tilga biron joyga boradi odatda. Demak, usually odatda mana bu two or three times a year sizlar uchun yangilik bo'lishi yoki bo'lmasligi ham mumkin. Lekin mana son kelib, undan keyin time so'ziga s qo'shilgan holatda keladigan bo'lsa, three times, keyin a year bo'lsa yoki a month, a week bo'ladigan bo'lsa, three times degan 3 marta degan tarjimani beradi. Ya'ni a year esa yiliga 3 yoki 2 marta Robert goes away, ya'ni ta'tilga biron joyga borib keladi. Demak, bu ko'rgan 4 ta misolimizning barchasida biz bajaradigan ishlarimizni qancha vaqtda, qaysi vaqtda qilishimizni aytish uchun present simple'dan foydalanyapmiz. Va biz present simple ishlatilish holatining oxirgi bo'limiga o'tadigan bo'lsak, misol uchun bu yerda yozib qo'yibdi I promise, I apologize. I promise, promise va'da bermoq, apologize bu uzr so'ramoq, kechirim so'ramoq. Sometimes we do things by saying something. Ba'zida biz biror bir ish harakatni yoki biror bir narsalarni biror bir gapni aytish orqali bajaramiz. Misol uchun, for example, when you promise to do something, ya'ni biror bir narsani qilishga va'da bersak, you can say I promise. Biz biror bir narsani qilishga va'da beradigan bo'lsak, promise, ya'ni va'da bermoq fe'lidan foydalanishimiz mumkin. Va bu present simple'da ishlatiladi, mana. I promise I won't be late. Men va'da beraman, men kech qolmayman. I am promising deyolmaymiz. Ya'ni o'tgan darsda biz present continuous zamon, ya'ni hozirgi zamon davom fe'lini o'rganib chiqqan edik. Va biz men va'da beryapman deya olmaymiz. Men va'da beraman, ya'ni I promise bo'ladi. Xolos shu. Yoki when you suggest something, ya'ni biror bir narsani taklif qiladigan bo'lsak, biz aytishimiz mumkin I suggest. What do you suggest I do? Ya'ni men nima qilishimni sen maslahat berasan. I suggest, men maslahat bermanki that you, men maslahat bermanki sen shunday qilishing kerak, misol uchun. Demak, biz bu yerda ham present continuous'dan emas, balki present simple, hozirgi oddiy zamondan foydalanamiz. Yana boshqa fe'llar ham shunday present simple'da
gapni boshida kelib boshqa ish harakatlarini aytish uchun ishlatilishi mumkin. Misol uchun I apologize, men uzr so'rayman, I advise, men maslahat beraman yoki I insist, men talab qilaman yoki I agree, men rozi bo'laman, shu fikrga qo'shilaman yoki I refuse, men rad etaman. Demak, bu yerda sal yana qiyinchilik bo'lishi mumkin tushunishingizda, lekin bu juda ham oson. Ya'ni I promise, men va'da beraman, I won't be late, men va'da beraman, men kechikib qolmayman yoki I advise that you shouldn't be late. Men maslahat beramanki, sen kech qolmasliging kerak. Bu yerda present simple'dan foydalanish kerak. Present continuous'dan emas. Ya'ni yap man yoki yapti degan tarjima beradigan fe'llar yoki zamondan foydalanolmaymiz. Faqat beraman, aytaman, talab qilaman, shu rozi bo'laman, rad etaman oddiy holda, ya'ni present simple'da ishlatiladi. Va buning tagida mashqlar berilgan. Video to'xtagandan so'ng mashqlarni hammasini bajarib olishingiz kerak. Chunki mashqlarni bajarib, example'larni ko'rish, bajarish orqaligina bugungi mavzuni qanchalik tushunganligingizni bilib olishimiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha.